Assalomu alaykum. Kanalimiz mehmonlari, bugun sizlar bilan 5-yanvar kuni 7-8 sinflar o'rtasida Al-Xorazmiy nomidagi olimpiadaning matematika fanidan tushgan savollarini birinchi qismini birgalikda ko'rib o'tamiz. Birinchi savol: oxirgi 2 raqami 13 bo'lgan, 13 ga qoldiqsiz bo'linadigan 4 xonali sonlar nechta degan savol berilgan. Tushuntirib o'taman. Demak, oxirgi 2 raqami 13 bo'lish uchun mana shunday shart bajarilishi kerak bo'ladi va biz mana bu ABni o'rniga 13 ga bo'linadigan sonni qo'yishimiz yetarli bo'ladi. Bunday holatda 1313, ya'ni 13 26 13 ga bo'ladigan 39 52 65 78 va 91 larni qo'ysak, 13 ga bo'linadigan 4 xonali son hosil bo'ladi. Ya'ni javob 7 tadan iborat. C javob to'g'ri bo'ladi. Burchaklari 1 bo'lingan 2 bo'lingan 3 nisbatda bo'lgan uch burchakning eng kichik balandligi 6 cm bo'lsa, eng katta tomon uzunligi topilsin. Odatda eng kichik balandlik eng katta tomonga tushadi. Mana CD balandlik eng katta tomonga tushgan va eng kichik balandlik deb faraz qilamiz. Uch burchak burchaklar nisbati 1, 2, 3 kabi bo'lgani uchun birinchisini x, keyingisini 2x, keyingisini 3x deb belgilaymiz. Bilamizki, uch burchak burchaklar yig'inisi 180 gradusga teng. Demak, uchchalasini qo'shsak 180 chiqishi kerak. Bundan 6x 180 ga teng bo'ladi. Xni topish uchun 180 ni 6 ga bo'lsak 30 gradus chiqadi. Demak, x 30 gradus bo'lsa, A burchak 30 gradus, B burchak 2 ta 30, ya'ni 60 va C burchak 90 gradusga teng ekan. Demak, bu uch burchak to'g'ri burchakli uch burchak ekan. Shuning uchun CD'ni ADga nisbati, mana bu CD'ni ADga nisbati o'tkir burchak qarshisidagi katetni yopishgan katetga nisbati shu burchakni tangensini beradi. Tangens 30 gradusga teng. CD 6 ligidan 6 ni o'rniga qo'yamiz va taqsim AD tangens 30 gradusni 1 taqsim LZ 3 ga teng. Bu tenglikdan AD ni topadirgan bo'lsak 6 LZ 3 ga teng bo'ladi. Demak, AD 6 LZ 3 ga teng ekan. Endi mana bu uch burchakka e'tibor bering. BDC uch burchak ham to'g'ri burchak, chunki mana bu balandlik va mana bu burchakning tangensini yozamiz. B burchakni CD taqsim BD tangens 60 gradus bo'ladi va berilganlarni o'rniga qo'ysak 6 taqsim BD teng tangens 60 ta LZ 3 ga teng. Bundan BD topiladigan bo'lsa 6 ni LZ 3 ga bo'lishi kerak. Bu 2 LZ 3 chiqadi. Ana endi mana bu topilgan AD va BD ni qo'shsak katta kesma AB kesma kelib chiqadi. Buning uchun ikkisini bir-biriga qo'shamiz. 8 LZ 3 ekan. 8 LZ 3 ga teng. Bilmayman, buni 7-chi sinf ham ishlay oladimi yo'qmi, lekin 7-chi sinflarga ham shu masala berilgan. Ular ildizdan biroz bexabar va mana bu sinus tangenslarni bilmaydi, Pifagor teoremasini ham hatto bilmaydi. Bu bitta yo'li xolos, Pifagor teoremasidan ham foydalanib topsa bo'lar edi. Keyingi masalaga o'tamiz. 2a minus 5 ning kvadrat ifodaning eng kichik qiymatiga to'g'ri keluvchi a ga mos a plus b taqsim 4 ifoda butun son bo'lsa b ning eng kichik qiymatini toping. Masala sharti shunday murakkab so'zlardan, qayta qayta takrorlanuvchi so'zlardan iboratki, bola qanday tushunishiga men hayron qoldim. Mayli, harakat qilib ko'ramiz. Demak, mana shu ifoda eng kichik qiymatga ega bo'lishi kerak va unga o'sha sonni mana bu ifodaga qo'yganda butun son chiqishi kerak va chiqadigan sonlar ichida eng kichigi chiqishi kerak bo'ladi. Buning uchun 2a-5 ning kvadratining eng kichik qiymatini topib olamiz.
kvadrat bo'lgani uchun a har qanday son bo'lmasin minusli chiqadimi qavsni ichi ya'ni manfiy chiqsa ham kvadrat musbat bo'laveradi. Shuning uchun eng kichik qiymati 0 dan iborat bo'ladi. 2a minus 5 bunda 0 ga teng bo'lishi kerak. Bunda 2a 5 bo'lishi kerak. A ni topsak 2,5 ga teng ekan. A 2,5 ga teng bo'lsa mana bu ifodani A o'rniga 2,5 qo'ygandagi holatiga e'tibor beramiz. 2,5 plus b taqsim 4. Bu ifoda butun son chiqishi uchun mana bu b taqsim 4 ta'sir qismi yarim bo'lgan nechi butundir 10 dan 5 bo'lsa doim butun chiqadi. Ammo bu yerda javoblardan kelib chiqib topyapmiz. Chunki bu yerda b ni o'rniga manfiy sonlardan ham qo'ysa butun chiqaveradi baribir mana bu ifoda. Masalan minus 2 ni qo'ying. Minus yarim chiqadi va 2 chiqadi bu ifoda. Xo'p, minus 6 ni qo'ysangiz minus 1,5 chiqadi. 2,5 dan 1,5 ni ayirsa 1 chiqadi va hokazo juda ko'p. Beni eng kichik qiymatini asli topish amri mahol bilmadim yana. Adashgan bo'lsam kommentariyaga yozib qo'ying. Javoblar ichida esa eng kichigi mana bu 2 ni qo'yish mumkin. 4 dan 2,5 bo'ladi va 2,5 ga 1,5 ni qo'ysa 3 butun son chiqadi. Soddalashtiring. Suratidagi mana bu x minus y, mana bu y minus x kvadrati borligi uchun o'rnini almashtirib olsak bo'laveradi. X minus y deb faraz qilaveramiz. Mana bu y minus z ni ham z minus y deb yozsak hech narsa qilmaydi. Shuning uchun o'shanday turibdi deb faraz qilib x minus y z minus y umumiy ko'paytuvchilarni alohida qarsdan tashqari chiqarib olamiz va shunda mana bundan bitta z minus y qoladi. Bittasi chiqib ketgan. Bundagi x minus y dan bittasi chiqib ketgan, bittasi qoladi. Z minus y ayrilgan x minus y bo'layotgandagi minus plus bo'lib ketadi. Shuni unutmaymiz. Pastdan ikkalasidan x ni chiqaramiz, ikkalasidan y ni chiqaramiz. X chiqarsa z minus x, y chiqarsa z minus x bo'ladi. Va umumiy ko'paytuvchi z minus x larni yana alohida qavsdan tashqari chiqarsak, mana bu x bilan minus y qoladi. Uni yozib qo'yamiz. Natijada x minus y, x minus y bilan z minus x, z minus x bilan qisqarib ketib, z minus y chiqar ekan. Mana bu ifoda. 7 ta to'g'ri chiziq tekislikni ko'pi bilan nechta qismga ajratadi? 2 ta to'g'ri chiziq mana e'tibor bering, 4 ta qismga ajratdi. 1 2 3 4 ta qismga ajratdi tekislikni. 3 tasi 1 2 3 4 5 6 7 qismga ajratar ekan. 4 tasi esa mana 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 hamda mana bu kichkina bo'lakcha bilan 11 ta bo'lakka ajratyapti. Men chiqayotgan sonlarga e'tibor berdim. Aslida buni boshqa yo'llari ham bor. Sizga oson bo'lish uchun mana qarang. 2 ta to'g'ri chiziq 4 bo'lakka ajratyapti, 3 tasi 7 bo'lakka. E'tibor bering. Mana bu 4 ga 3 ni qo'shsak mana bu 7 chiqyapti. 7 ga 4 ni qo'ysak, mana bu 11 chiqyapti. Demak, bu safar 11 ga 5 ni qo'ysak 16 chiqadi. 16 ga 6 ni qo'ysak 22. 22 ga 7 ni qo'ysak 29. Demak, javob 29 ta bo'lakka ajratadi. Yangi qoida sizga. 1, 2, 3, 4, 5 raqamlari bilan yozilgan turli raqamli 3 xonali sonlarning birlar xonasidagi raqamlari yig'indisi nechaga teng? (Gülüyor)
Demak, üç xonali ABC degan son bo'lsin. Birinchisi bir bo'lgan holatda mana bu B ning o'rniga 4 ta raqam yozish mumkin va C ning o'rniga esa 3 ta, chunki takrorlanmasligi kerak. Natijada 4 ko'paygan 3 teng 12 ta. Ya'ni boshi 1 bo'lgan holatda 12 xil usulda har raqamlarni almashtirib chiqish mumkin ekan. Demak, 2 bo'lganda ham xuddi shunday 12 ta va hokazo 3 bo'lganda ham 12 ta. Demak, birinchidagi raqamlar 12 ta 1, 12 ta 2, 12 ta 3, 12 ta 4, 12 ta 5 hosil bo'ladi va 12 ni qavsdan tashqari chiqarsak 1, 2, 3, 4, 5 qavs ichida qoladi. Qo'shsak 15, 12 ni 15 ko'paytirsak 180 chiqadi. 7-chi savol. 3 ko'paygan e kub ab va plus e kub ab teng 123 tenglikni qanoatlantiruvchi nechta ab o'zaro tub sonlar juftligi bor? Bizga ma'lumki, mana bu a va b o'zaro tub bo'lish uchun ularni e kubi 1 ga teng bo'lishi kerak. Bundan xulosa qilib berilgan ifodadagi, mana bu berilgan ifodadagi 3 ko'paygan e kub ab ning o'rniga 3 ko'paygan 1 ni qo'yib ketishimiz mumkin. Va holat mana shunday bo'ladi. Bundan e kub ab ni topadigan bo'lsak, 123 dan 3 ni ayirgani, ya'ni 120 ga teng bo'ladi. Buni tub ko'paytiruvchilarga ajratsak, 2 ning kubi 3 va 5 dan iborat bo'ladi. Hamda o'zaro tub bo'ladigan juftliklarga qarab chiqsak, 1 va 120, 8 va 15, ya'ni mana bu 8 va 15, 3 va mana bu ikkitasi 40, 5 va mana bu ikkitasi 24 bo'lishi mumkin xolos. Va xuddi shularni o'rnini almashtirib, A va B ning o'rnini almashtirib qo'ysak ham foda baribir ana shunday natijaga erishadi. Shuning uchun 4 ta bu holat, o'rnini almashtirgan 4 ta holat, ya'ni 8 ta holat bo'lishi mumkin ekan. Javob B si 8 ta. 8-chi savol. ABC uch burchak berilgan bo'lib, C burchagining bissektrisasi AB tomonini D nuqtada kesib o'tadi. Demak, mana bu bissektrisa CD D nuqtada kesib o'tadi AB tomon. Agar uch burchakning A burchagi B burchagidan 40 gradusga katta bo'lsa, mana bu alfa bo'lsa, bu alfa plus 40 bo'lyapti. Burchak CDB'ning gradus o'lchamini toping. CDB, ya'ni mana bu burchakni topishimiz kerak ekan. Buning uchun mana bu C burchakni, ya'ni ACB burchakni, katta burchakni topib olamiz. Shuning uchun 180 dan mana bu ikkitasini ayirib tashlashimiz kerak. 140 gradus minus 2 alfa ga teng ekan. Bundan mana bu bissektrisa bo'lguncha CD, mana bu qismidagi BCD burchak esa 140 minus 2 alfani 2 ga bo'linganiga teng, ya'ni 70 minus alfa ga teng ekan. Burchak BCD'ga CBD'ni qo'shsak 70 minus alfa plus alfa bo'ladi va 70 gradusga teng bo'ladi. Demak, mana bu ikkita burchak yig'indisi 70 gradus ekan. O'z-o'zidan mana bu burchak 180 dan ikkitasini ayirib tashlasak 70 ni, ya'ni 110 gradus chiqadi. D burchak 110 gradusga uzr, D javob 110 gradusga teng ekan. 9-chi savol. 2 million sonining oxirgi raqami 0 bo'lgan nechta natural bo'luvchisi bor? 2 millionni 2 ko'paygan 10 ning 6-chisi deyishimiz mumkin. Tub ko'paytiruvchilarga alohida ajratib o'tirmaymiz. 10 ning 6-chisini alohida yozsak, 2 ning 6-chisi va 5 ning 6-chisi deb umumiy holda 2 ning 7-chisi ko'paygan 5 ning 6-chisi hosil bo'ladi. Demak, buni natural bo'luvchilar soni jami, bilasiz, daraja 7 ga 1 ni qo'shamiz, buni darajasi 6 ga 1 ni qo'shib ko'paytirganda chiqadi. 8 ga 7 ni ko'parsa 56 ta natural bo'luvchisi bor ekan.
İndi bizge ahırı rakamı 0 bölgenleri kerek. Biz bunun için 0 bölmegenleri neşteligini topu olamız. İtibar verin. 1 bittesi. 2'ni birincisi buluşu mümkün. 2'ni kvadratı, 2'ni kubu, 2'ni turtincisi, 2'ni beşincisi, 2'ni oltincisi, 2'ni yedincisi bugün halatta hiç kaçan 0 mas bularını. Ahırı rakamı hammas harfı son çıkadı. Bundan taşkara 5'ni birincisi ve hakaza 5'ni oltincisi geçe bulgen buluçiler ham 0 bulan tükemaydı. Bundan başka her birige 2'ge bitti 5 kusulsa tamam 0'ge aylanıp getirdi. 5'ge bitti 2 kusulsa ham 0'ge aylanıp getirdi ahırı rakamı. Şunun için fakat ahırı 0 bulmakaları 14'teyken cam 56'te de 14'tesini ayırt etse 42'te bulu uçusu 0 bulan tügar eken. Cevap 9'un B'si eken. 10. soru. Perimetr 38 cm bo'lgan to'rt burchak rasmda ko'rsatilgandek yechti teng bo'lakka bo'lindi. Ya'ni mana shunday bo'linibdi. Eng katta to'rt burchak yuzi topilsin. Avvalo eng katta to'rt burchakni eslatib o'taman. Shu katta to'rt burchakni o'ziga teng bo'ladi. Mana shu katta to'rt burchak eng kattasi hisoblanadi. Mayda to'rt burchaklar hammasi teng, shuning uchun uni bir tomon A bilan, boshqa tomon B bilan belgilab olaman. Natijada mana bu B bilan bular hammasi teng bo'ladi va mana bu ham B ga teng, bu ham, bu ham, mana bu ham B ga teng bo'ladi. A ga teng tomonlar uzun tomonlar bo'lib, bular ham hammasi A ga teng bo'ladi. Natijada perimetri 38 bo'lgani uchun qo'shni tomonlar yig'indisi, mana bu katta to'rtburchak qo'shni tomonlar yig'indisi 19 bo'ladi. E'tibor bering. Mana bu tomon A va B dan iborat, bu tomon 4 ta B dan iborat. Qo'shsak, 1 ta A va 5 ta B 19 chiqish kerak. Bu tomondan olib qaraganda A va B va yana 3 ta A turibdi. 4 ta A va B birgalikda yana yarim perimetrni tashkil etadi. Bu ham 19 ga teng bo'ladi. Birinchi ifodadan A ni topsak 19 minus 5B. Ikkinchi ifodadagi A ni o'rniga qo'yamiz. B plus 4 ko'paygan 19 minus 5B teng 19. Qavsni ochamiz. B'dan 20B ayrılsa minus 19B teng 19 minus 76 bo'ladi. Bundan minus 19B minus 57 teng ve B 3'ge teng bo'ladi. A'ni topsak A mana ifodaga qaytsak 19 minus 5B yani 5 ko'paygan 3 ve 4'ge teng bo'ladi. Endi katta to'rt burchakning yuzini topish uchun mana bu tomoni A plus B ga teng yani 3 plus 4'ge teng. Tepa tomoni esa 4 ta B'dan iborat mana. Özür, pastını organ ekenman. Past 3'te A'dan iborat. Farkı yok. 4'te B bilen 3'te A birbirine geteyim. 3 plus 4 kopaygan 3'te 4. Yani 7 kopaygan 12, 84 santimetre kvadrat. S cevap doğru buluşu gerek eken. İtibarınız için rahmat. Kanalga patrisasyon bulup like düğmesini basışını unutmayın. Ana şu bizge bergen bir ağız yordamingiz buladır.